Akram Malik, Halka, Kıssa, 8. Bab. İbrahim Yorqin Şer Muhammed Bek'ten soradı. Beyim, Türkistan mücahidleri oruske orusnin kafirige nima uchun taslim boldular? Hamisha şu azobli tariximiz haqida o'ylayman va bu o'ylar menga tinchlik bermaydi. Şer Muhammed Bek xorsindi. Ehson afandiga qarab dedi, kelajak avlod albatta shu savolni berishini bilardim. Bu so'rovga javob berish oson emas. Inson qoshida oson emaski, Robbimiz tergovida qanday javob berajakmiz? Axir bu millat va din himoyasini yelkamizga olib edik, holbuki kurashni boy berdik. Qaniydi avlodlarimizga Allohning bizga bergan nusrati haqida xotiralar qoldirsak. Yoq. Biz yurakning qop qora qoni tomchilab turadigan bir alamli hikoyalarni, qalblarni o'rtaydigan mag'lubiyat tajribalarini bayon etishga majburmiz. Bayon etaylikki, bolalarimiz biz tushgan chohlarga qayta yiqilmasinlar, balki u chohlardan qutulsinlar. Biz bosgan tikanlarni bosib, zulm daraxtlarini qonlari ila sug'ormasinlar. Zolimlarning changalida shoqolning tishi orasida turgandek ingramasinlar. Ibrohim aytajagim so'zlarini naqsh kabi qalbingga joy et. Bu so'zlarni farzandlar bilmoqlari lozim shubhasiz. Ko'p xato qildik. Birinchi xatoimiz g'aflatimiz edi. O'ris yurtimizga kelganida dunyoda ne bo'layotganidan bexabar edik. Qudratli davlatlar yer yuzini o'zlari uchun tomorqa kabi bo'lishib olayotganlarini hech birimiz bilmasdik. Vatanimizdagi boyliklar hisobini biz bilmasdik. Dushman bilardi. Biz bilsak-da uni qandoq istifoda qilish ilmidan bebahra edik. Hayotimiz o'zaro jiqqa musht o'tdi. Sen sard, sen tojik, sen qiyot, sen qo'ng'irot, sen nayman, sen uyg'ur deb bahslashdik. Koshki ilm ila bahslashsak. Koshki taqvoda musobaqalashsak. Yo'q. Biz to'y qilishda tengsizmiz. Biz g'ibatda kuchlimiz. Mansab parastlikda g'ayratlimiz. Holbuki inglizlar, fransuzlar, nemis va ruslar islom saltanatlarini yemirib kelar edilar. Jannat makon Osiyoni jahannamga evirdilar. Unday emas aslida. O'zimiz o'zimizga go'r qazidik. Avropada miltiq, zambarak, snaryad bilan jang qilganlarida biz kamon va qilichni changalladik. Avropa, Amerika o'z hayotini tartiblash qayg'usida qonunlar yozar ekanlar, biz ming yillik qonunlarimizga tupurdik. G'ayridinlar qonunni u asosda yashamak uchun tuzsalar, biz o'z mukammal qoidalarimizni amal etmaslik qastida buzdik. G'ayridinlar kofirlar islom dunyosini yer bilan yakson etishni rejalashtirdilar. Podshohlarimiz o'risning podshohiga qullik va qulluq qilib sovg'a salom bilan yugurdilar. Ulug' deb bilganlarimiz yurt deb, millat deb, din deb g'am chekmaganlaridan so'ng biz er yigitlar, bo'z yigitlar qo'lga qurol oldik. O'risga bilganimizcha qarshi chiqdik. Biroq bizda na harbiy ilm, na e'tiqodiy bir ta'lim yo'q edi.
Ustoz deb borganlarimiz qo'rqdilar, do'st deb o'ylaganlarimiz sotdilar. Bizning yagona maqsadimiz yurtdan kofirni haydab chiqarmoq edi. Shu qadar sodda bo'ldikki, kofir o'zimiz chiqib ketamiz, bizni o'ldirmanglar desa oson aldandik. Mujohid birodarlarimiz bilan oramizga fitna solsa aldandik. Bir-birimizga ishonish o'rniga kofirga ishondik. Bizga bir zot bo'lmadiki, urushimizning mohiyatini anglatsa. Dastavval yurtni kofirdan tozalaymiz deya maydonda edik. Qurollarimiz eski, o'q topolmaymiz. Xoinlar poda-poda bo'lib kofirga taslimiyat keltirdi. Jon saqlash qiyinlashdi. Oqibat jon saqlash uchun o'q otdik. Keyin jon saqlash uchun o'q otish shart emas deb o'yladik. Ming afsus. U kunlarni eslasam yuragim qonga to'ladi. Qanday chora qo'llashni bilmasdik. Qochishdan, ba'zilarimiz qurolini topshirishdan bo'lak chora topmadik. O'z do'stlarimiz bizni bosmachi deb qonimizni to'kdi. Birodar, nega men bosmachi bo'lay? Axir men o'z yurtimdaman. Otam, bobom yashagan tuproqdaman. Men tuproqda, bu tuproqda bosmachi o'ris emasmi? Kofir emasmi? Shunday, bosmachi kim? Himoyachi kim? Farqlay olmas holga tushdik. Biz ko'p narsani anglamaganmiz. Qarshimizdagi g'animni tanimasdik. G'animni tanimasak-da, mayli biz o'zimizni tanimasdik, jigarim. Bundan dahshatli ne bor jahonda? O'zing boq, o'risni haydab solsa, keyin nima qilishni bilmasdik. Yurtni idora qilish ilmidan bexabar edik. O'zini millatparvar deb bilganlarning esa o'zaro nizolashmoqdan bo'lak ishlari yo'q. Senga bir voqeani aytib beray. Kofirga jihod boshlaganimizning ilk vaqtlarida olovdek yondik. Kuchimiz, g'ayratimiz taniga sig'maydi. Kommunistlarni vodiydan haydab chiqara boshladik. Ergash qo'rboshi rahbarimiz Madaminbek va meni o'ziga eng yaqin yordamchi bo'lib kofirdan ozod etganimiz yerlarni qo'riqlashni, hujumni davom ettirmoqni amr etdi. Robbimiz nusrat berib, 2 kunda 10 qishloqdan bolshevoylarni quvdim. Qolganini o'ldirdim. Qo'limda 500 yigitim bor. O'zim kofirlardan qutqargan qishloqlardan birida tunab qoldim. Ertalab qarorgohim oldida olomon. Bir yigitning qo'lini bog'lab yerga tashlab qo'yishibdi. Bu yigit shu tunda o'g'irlik ustida ushlandi. Ilk mahkama. Xalq ilk defa dardini aytib qoshimda turibdi. El orasida qo'rboshilar, mujohidlar haqida ko'p gap tarqalgan. Endi adolat lozim. Qishloq odamlari juda sodda. Yoshi ulug'laridan biri menga vaziyatni tushuntira ketdi. Bek, qishloqlarimizda o'g'irlik bo'lmas edi. Kofir keldi, o'g'irlik keldi. Ko'z oldimizda muloyim odamlar bolshevoyman deb quturib ketdi. 6 oy ularning qo'lida qoldik. Hammaning molini tortib oldi. Birovning dodini birov tinglamay qo'ydi. O'g'irlik ham boshlandi, beadablik ham boshlandi. Yoshlarimizni bazo'r ushlab o'tiribmiz. Siz bu qo'li egrilarni shariat bilan jazolang, hammaga ibrat bo'lsin. Cholni tinglay turib, hukmni men bera olmasligimni esladim. Menda ilm bo'lmasa, to'g'ri Qur'ondan bir necha porani yod olganman.
Sofallayarını okuyamam, lakin kazı emas menku. Kazı bar mı? Soradım kariyeden. Kafir hücumu başlangıç kazımız hammadan avval hicret kılıçtı. Çünkü Bolşevoylar kazılarını avval öldürüşüyordken iken. Kazımız şu muzafatının çarek kısmıge mas'ul edi. Cevap verdi çal. İmam bar mı? Soradım yine. Kışlakta bir imam bar. O kişi masjiddan çıkmaydı. Kafirler imam bilen rasa gepleşipti. Çakırınlar imamını buyurdum. İmam yaşı kırklardaki çuvakkine kişiyken boyu pakene kusa kandaydır korkunçı bardayı tüyüldü. Kelimulla deb onu içkerege teklif kıldım. İmam eğilip salam verdi. İki kollab soraşıp içkerege yugurup kırdı. Men undan soradım. Qayerda o'qigansiz, mulla buva? Buxoro-i Sharifda tahsil ko'rganmiz, dedi imam. Yaxshi mulla buva, dedim. Vaqtim ziq, tezroq hukm zarur. Bir o'g'rini keltirishibdi. Shariat bilan hukm chiqarib bering. Imomning ko'zi o'ynab ketdi. Unday qila olmayman, unday qila olmayman. Men juda hayron qoldim. Nimaga mulla buva? Soradim. Bolşevoylar ertaga qaytsa dodimni kim eshitadi? Ko'zi chaqchaydi imomning. G'azabim qaynab ketdi. Belimdagi to'pponchaga beixtiyor qo'lim yugurdi. Biroq olmadim. Hoy munofiq, deb qaltiragancha uning yoqasidan tutib siltadim. Menga qara, pakana. Xudodan qo'rqmasdan kofirdan qo'rqasanmi? Kafir qaytib kelmaydi, bildingmi? Kelmaydi. İmam adoy tamam bo'ldi. Rangi o'chib, labi pirpiradi, peshonasi terladi. Bildim, bildim, dedi yalingan simon yig'lamsirab. İstasangiz hukm chiqarib beraman, bek. Qanday hukm chiqaray? Bu gapidan qonim qaynab ketdi. Men bundan shariat hukmini so'rasam, mening ra'yimga qarayapti. Urup başarasını qonga belashdan o'zimni bazor tiydim. Siltab itarib yubordim. Pakana imom gandiraklab turib qoldi. Sallasi boshidan chuvalashib yerga tushdi. Shaxt bilan tashqariga chiqdim. Olomon tinchidi. O'g'rining tepasiga keldim. Isming nima? So'radim undan. O'ros begim, dedi o'g'ri. Turqidan nashavandligini sezdim. Nima o'g'irlading? Vajohatim yomon edi shekilli. O'g'ri tipirchilab dedi. Men haligi nima o'g'irlading, it? Kazzob. Nima o'g'irlading? Hayqirib yubordim. Shunday hayqirdimki, ovozimda qahrimning hamma alangasi bor edi. Odamlar cho'chib ketganini yaqqol sezdim. Qo'y oldim, qo'y begim, chap qo'lini yechinglar, dedim. O'g'ri yalina boshladi. Rahim qiling, begim, rahim qiling, shayton yo'ldan urdi. Bir zumda chap qo'lini yechib, o'ngini tanasi bilan qo'shib mahkamroq bog'lashdi. O'g'ri chiyilladi. Rahim qiling, rahim qiling. Men odamlardan so'radim, kimning uyiga tushdi bu it? Qotmadan kelgan qora bir odam chiqdi. Mening uyimga tushgan, bek. Kasbi koringiz nima? Dehqonman. Nechta qo'yingiz bor? Bitta oriq qo'yim bor, xolos. Kofirlar mollarim bilan qo'shib tortib oldi. Qizil askarlarni boqarmish. O'g'riga qaradim. Sen it, bir kambag'alning sho'rini quritmoqchi bo'libsan-ku. Qo'lingni cho's. O'g'ri tiz cho'kdi. Chap qo'lini qayerga yashirishni bilmay, menga yalinib uzatgan edi. Qilichimni ko'z yumib ochguncha bir fursatda qindan sug'urdim, bilagidan chopdim. O'g'ri chinqirib qoniga belanib yiqildi. Kigiz kuydirib bosinglar, dedim. Bir zumda aytganimni bajarishdi, qon to'xtadi. O'g'rining oyoq qo'lini yechishdi. U hamon hushsiz edi. Zambilga solib olib ketishdi.
Odamlar mendan qandaydir gap kutayotganini bildim. Kofir bilan urushdamiz dedim. Ochiqi chiroyli gapira olmasdim. Kim yana shunday ish qilsa, shariatga ko'ra qo'lini kesaman, kerak bo'lsa boshini uzaman. Biz Xudo yo'lida xalq himoyasiga chiqdik. Bu kofirga qarshi g'azovat deyiladi. Qo'rqmanglar. Kofirni yurtdan quvamiz. Musulmonlar, unutib qo'ymang. Xudo bir, Rasul barhaq. Odamlar tarqaldi. Mening kayfiyatim yo'q edi. Qizillar bu yerdan 20 chaqirim narida joylashganini eshitib, yigitlarim bilan ketarkanman, imomning so'zlarini hamon hazm eta olmasdim. Jigarim, bu biz ichida bo'lgan muammolarning eng maydasi edi. Lashkarni boshqarish, lashkar ichidagi nizoni hal etish, ta'minot, kofirdan qaytarib olingan hududlarni saqlab qolish, asosiysi lashkarning ruhiyatini ko'tarib turish kabi ishlarning cheki yo'q edi. Yigitlarim ko'paydi. 2000 dan oshganimizdan so'ng Ergash qurboshi maslahat soldi. Lashkarlarimizni islom lashkari deb e'lon qildik. Harbiy tayyorgarligimiz baribir sust edi. Yigitlarning qoni qaynoq, biroq ko'pi hayot ko'rmagan, shijoati bor, tajribasi yo'q. Kalta o'ylaydi, ba'zilari bilib-bilmay xatolar qiladi. Kofirlarni vodiydan uloqtirganimizda ularning sarkardalari sulh taklifi bilan chiqdi. Bu hol obro'yimizni oshirib yubordi. Safimizga odam oqib keldi. Afsuski, kelayotganlarni tekshirishga, ular bilan batafsil suhbatlashishga vaqt ham, imkon ham, olimlarimiz ham yo'q edi. Haftiyak o'qigan, sufi olayorni yodlaganlarni lashkar ichidan toptirdi. Yigitlar ibodatga mustahkam turishlari shartligini tushuntirdim. Har xil gunohlardan qaytish kerakligini o'qitirdim. Sonimiz ko'paydi, sifatimiz oshmadi. Ergash, Madaminbek va menda umumiy hisobda 15 minggacha qo'shin yig'ilgani aniq yodimda. Uchovimiz ham biroz havolandik. Ergashni Amirul Muslimin deb tan olsak-da, ichimizdan unga bo'ysunmaganimizni bilaman. Ergash ham buni sezib yurardi. Lashkar ham bundan ogoh edi. Hozirgi aqlim o'shanda bo'lganida edi, hammani Ergashga majburlab itoat qildirgan bo'lardim. Itoatsizlarni o'ldirib, butun vodiyda temir intizom joriy etardim. Biroz ilmimiz, aqlimiz bo'lganida o'zaro adovatlashmasdan kofirni tak tugi bilan quritardik albatta. Kofirning Frunze degan sarkardasi katta fitna qildi. Biz aldandik. Ergash bir jangda yaralandi. Esini yo'qotdi. Madaminbekka meni xoin olarak ko'rsatdilar. Menga esa Madaminbekni yomonladilar. Bu alamli va uzun hikoya. Harakatimiz bilan Farg'onani emas, butun Turkistonni larzaga soldik. Keyin eshitdimki, o'ris kofir bu yerlardan umid ham uzgan. Holbuki biz g'ofil edik. Na o'ris ichida josusimiz, na bir ruhoniy yo'lboshchimiz yo'q edi. Qizillarga qarshi oq podshoning eski harbiylaridan lashkarlarimizga ta'lim ham o'rgatdik. Oramizga xoinlar kirdi. Dinidan, iymondan yuz o'g'irganlar bizni sotdi. Minglab yigitlarimiz shahid bo'ldi. Kofir yurtimizni bo'g'ma ilon kabi bo'g'ib bosib oldi. Biz borimizni boy berib, qon yig'lab chiqib ketdik. Alloh bizga o'z vatanimizni qaytara va ko'rmadi. Biz Amudaryoning narigi tomonida Afg'on shamolida qum yutib, kufr xalqimizni qay tariqa xorlaganini
jim tomosha qildik. Ey Sher Muhammad, degan edi Amir Olimxon menga. Alloh bergan islom saltanatini men qo'ldan chiqardim. Necha asrlik musulmon yurtini kofirga topshirdim. Buning uchun mahsharda Allohga qanday javob berajakman? 8-bob tugadi.